Indoneziya bilan o'yinga o'z planlarimiz bor. Harakat qilamiz faqat g'alaba qozonishga. Your team under 20 is the defending champion of Asian Cup. What the this generation is same or bu boshqa jamoa, bu boshqa jamoa. Bunda ham vazifa Osiyo chempioni bo'lish. Bu jamoamizda yaqinda shu Indoneziyada o'tgan chempionat Miradagi o'ynagan 17 yoshdagi asosiy o'yinchilarimiz 17 yoshdan beri tarkib topgan. Did you know Indonesian football? What do you think about? Indoneziya futboli haqida biror narsa bilasizmi? Biror narsa ayta olasizmi? Albatta, Indoneziya oxirgi paytlar yaxshi o'yin ko'rsatmoqda. Osiyo chempionatida ham o'yinlarini kuzatdik. Kecha ham Avstraliyaning o'yinini kuzatdik. Ondan tashqari shu U20-sini Tailand bilan o'yinni kuzatdik. Ular futbol o'ynashmoqda, harakat qilishmoqchi. Ilgari futboldan ancha o'zishga erishgan. How your adaptation during your Indonesia and what do you comment about the pitch here? Adaptatsiya haqida qanday bo'lyapti? Maydon haqida nima deysiz? Holati nisbati maydon nisbati. Eng qiyin jarayon adaptatsiya bo'lyapti. Buni Tailand bilan o'yinda kuzatdik. Juda ham og'ir o'yin o'tkazdik. O'zimizni o'yinda o'ynashimizga to'sqinlik qilyapti. Maydon holatlari yaxshi. Terima kasih sudah menonton. Silakan subscribe, like, dan jangan lupa komen di bawah ya bola spotter.